Assalamu alaykum, hörmətli anlıqçılar. Bugün Kamal Hisamidinovning Momamning şifalıq doriləri degan kitabını o'qishni davomlashtiramiz. Bugungi tema Can tatlıq. Can tatlıq. J. Armstrongning Jivayavoda, ya'ni Canlıq su nomli kitobi qo'limga tushganga qadar men bu bobni allaqachon yezib, chekit qo'ygan edim. Kitobni o'qib, ko'zim texmi ochildi. Chunki shu kunga qadar men suydukning ko'ydirilgan qishni ovutishini va har xil tashqi ishiq zaxmlarga davo bo'lishini ko'rib, uning tarkibida kislotaning, har xil tuzlarning bo'lishidan deb taxmin qilib yuratdim. Yana bir narsa, Uyg'ur xalq tibobatida buningga anchalik cho'ng o'rin berilmagan. O'qigan kitoblarimning ko'pchiligida hatto uning nomi atalmaydi. Amalda ba'zida o'g'il bolaning suyduk ishlatiladi. J. Armstrongning ta'kidlashicha, suyduk Yevropa xalqlarining tibobatida qadimdan ishlatilib, u hatto urinoterapiya deb ataldi ekan. Shundaqla suyduk tarkibida men biladiganlardan tashqari hormonmu mavjud o'xshaydi. Yevropada biznikiga o'xshash faqat o'g'il bolaning emas, shundaqla barliq odamlarning, hatto kalaning suyduk ishlatildi ekan. Kitobxonlarning barligi albatta J. Armstrongning Jivayavoda, ya'ni Canlıq su kitobini o'qigani yo'q. Shunga uning qisqacha mazmunini berish ziyonli bo'lmasa kerak deb o'yladim. J. Armstrong o'z kitobida og'riqni tamoq yemay, suyduk va sovuq suv ichish yo'li bilan yoki har kuni atiganligi va kun bo'yi yana bir qitim suyduk ichish bilan davolash ideyasini olg'a surdi. Avtor shundaqla o'z kitobining muqaddimasida Angliya, Shotlandiya va Irlandiyada nashr qilingan Tesyacha Zamecha Telnix Veshi ajoyib g'aroyib ming narsa nomli kitobdan tövəndəki parçalarını keltirdi. Tashqi va ichki og'riqlarni davolaganda eng universal va oliy dora 10 kun uda atiganligi o'zining suydukini ich. U ko'k quyonni davolaydi. Badanni yenik va xushxuy qiladi. U suluq ishiqlarni, ya'ni vodyanka, seriq og'riqni davolashda yaxshi natija beradi. Xuddi yuqorida ta'kidlangandek, issiq suyduk bilan quloqni yu. U quloqning og'irligini, g'o'ngildishini va quloq atrofida bo'ladigan og'riqlarni davolaydi. Ko'zingni shaxsiy suyduking bilan yu. U ko'zdagi og'riqni saqaytidi. Ko'zni tozalaydi. Ko'rish quvvatini oshiradi. Uning bilan qo'lingni yu va uvla. Tortishishni to'xtatadi. Terining yerilgan, surilgan yerlarini saqaytidi. Ügülarni tuzaydi. Badanda har qanday kepaklashib turgan yerni yusang, qichishishni bosadi. Badanning to'van qismini yusang, gemoroy va boshqa yaralar saqaydi. Muallif shundaqla 1695-yili nashr qilgan yana bir kitobdan tovandagilarni ko'chirgan. Urin, ya'ni suyduk odamlardan, bo'libmi to'laroq 4 putliq hayvonlardan elinadi. Uning birinchisi varishlar va optikalar tarafidan ishlatiladi. Erlar bilan ayollar urini issiq, shilimshiq emas, eritish, tozalash, ichishga yaramli, chirimas xususiyatga ega. U beg'irdagi, taldagi, o't yallig'idagi to'salg'ularni ochadi. Ayollar hayzining to'xtab qolish, vaba va boshqa xatarlik titrama og'riqlarda ishlatiladi. Issiq va yangi suyduk tashqaridan ishlatganda teridagi zaharlangan yaralarni tozalaydi, davolaydi va quritadi. Boshdagi kepakni yo'qotadi. Tomirga bog'lansa, bemorning haroratini tushiradi. Titrama, qetib qilish, parlash og'riqlarini davolashda unumi nihoyat yuqori. Tal ustiga kompress qilsa, taldagi og'riqni bosadi. Bu J. Armstrong konu manbalardan keltirgan faktlar. Uning astma, rak va sil, ya'ni tuberkulyoz va boshqa og'riqlarni davolashdagi o'z tajribasimi diqqatga sazovor.
Rast, ilmiy tibobatchilikda shifoliq giyonlar bilan davolash tajribasida ekstrasiansida ixlos muhim rol o'ynaydi. Uni o'z zamonasida hatto Abu Ali ibn Sinami ta'kidlagan. U o'z oldiga nijotlik so'rab kelgan bemorga, masalan, sen kim taraf? Mubodo sen og'riq tarafda bo'lsang, mening og'riqni yengmikim tas. Agar sen men tarafda bo'lsang, u vaqtda ikkimiz birlashib og'riqni yengalaymiz degan. Ulug' o'limaning haqligini bizmi turmushda o'z ko'zimiz bilan ko'rib, qo'limiz bilan tutib yurimiz. Ammo urina terapiya xizmati ta'siri tamoman boshqacha ekan. Mubodo J. Armstrong ta'kidlaganidek, jirganmay, qoida bo'yicha ichadigan bo'lsang, u sening ixlos-pixlosingga qaramay, ichingdagi jimiyki og'riqlarga, jumladan börak, do'sunda paydo bo'lgan toshlarga qattiq ta'sir qildi ekan. Jonning bir kun bo'lsa-mu aromi kerak-ku. Ya ma'madonlik, chechen pokizlik kerakmi? Biroq uning bilan salomatlik mustahkamlash mumkin emas. So'z navbati kelganda mundaq bir paketni aslab o'tgunim ortiqlik qilimiz kerak deb o'ylayman. Meningcha bo'lganda dunyoda odamdek jahil, tarsa narsa yo'q bo'lsa kerak. Mundaq deyishimdagi sabab mening oldimga nurg'unlagan ajoyib go'zal, pari cho'kan va jugonlar keldi. Birining u, birining bu yeri og'riydi. Men sog' deb kelganining saprasi ustun. Ko'pchiligi so'g'oq degish balosiga giribdor bo'lgan. Men ularga imkoniyatning boricha oddiy raxtlardan kiyim kiyishni, sun'iy, valvul narsalardan yiroq ketishni so'radim. Chunki sun'iy narsalardan tikilgan valvul kiyimlar birinchidan issiq tutolmaydi. Ikkinchidan odamning badanini qattiq ishqilaydi. Suhbatdoshlarim mening deganlarimga qoyil bo'lib oldimdan ketishdi. Ikkinchi qitim kelganida yana valvul kiyinib kelib, mening ko'zlarimni qamashtirdi. Ba'zilariga ta'na qildim. Ba'zilariga o'ynab turib, o'yimdagini aytdim. Lekin ularning ko'pchiligi o'z yo'lidan qaytmay, toki shu kungacha og'riqning dardini tortib kelyotdi. Og'riqni Xudoyim akilib bizning badanimizga tiqib qo'ymaydi. Uni topadiganmi, aditibitidiganmi, olamdan o'tishimizga zamin qildiganmi o'zimiz. 2 yosh ayolning tuqqanlariga, qarindoshlariga oldi tarafni ichishni aytinglar deb, ichishning yo'llarini qayta tushundirdim. Har ikkisi zaharni eg'izga olg'ili bo'lamdi deb, tarsalik qilib, yop-yoshlar olamdan o'tdi. Yamanning doğrusu yamangu. Ba'zilar tarsalik qilib, hatto oldi taraf bilan kompres qilishga unamaydi. Hammaga ma'lumki, undaq jahillar faqat o'ziga o'zi qiladi. Bularni men J. Armstrongning Jivayavoda kitobiga asosan emas, balki o'z tajribamdan elib aytyapman. Umuman, urina terapia to'g'risida bilgisi kelgan odamlar shu kitobni tepib o'qib, tushunchisini beyitishi mumkin. Men faqat xalq tibobatiga tayangan holda oldi tarafni o'zimning qandoq og'riqlarga ishlatib yurgan tajribamni hikoya qilmoqchiman. Turmushda ochko'z haroqkashlarga nisbatan g'azabni ifodalaydigan "zaringni ish ko'r" degan ibora bor. Bu yerda zahar bo'lib, oldi taraf ko'zi tutildiganligi hammaga ma'lum bo'lsa kerak. Shunga uni tushuntirib o'ldirishning hojatimi yo'q. Zahar degan so'z nereden chiqdi? Oldi taraf nemishqa shundoq ataldi? Uning etimologiyasini tekshirish tilshunoslarning ishi. Bizning maqsadimiz odam badani, kalaning tuyuqi, atning dolisi, tuyuqidagi ishiqlarning shu zaharlik suyuqlik bilan shifo tepishini hikoya qilish. Shuning uchunmi biz asosan oldi tarafni shifoliq suyuqlik deb tunaymiz va ko'rgan bilganlarimizni boshqalarga aytib bermoqchimiz. Chunki bugungi topchilik, qimmatchilik zamonda shu afzalroq. Shaxsan men oldi tarafning shifoliq xususiyati borligini 5-6 yosh chig'imda anglagan desam lab bo'lmaydi. Sababi 30-yillari apam bo'shukdagi narasidasi bilan etizda yetib qopib ishlaydi.
Meni böşük yenide boludu dep, özü bilen bille elip gitetdi. Helim yadımda. Bir günü kimdir biri qazan beşidin qaynaq su elip kelivassa, 3-4 yaşlıq qız onun urulupdu da, qaynaq su qızның üstüge tökülüp köyüp qapdı. Şunda çoğlar xuddi maňa oqşaş oğul balalarının aldı təriti bilen o qızni yoğan idi. Şunun bilen o qızның jarayeti ança şelverlep ketmey, çapsan saqaygan idi. 40-cı yıllarının başlarında xuddi maňa oqşaş 10-11 yaşlardaki balalar soquның ve toluqның atlarını minip beretdi. Çünkü o vaqtlarda texnik yetişmeydi. Onun Javan boğununun qopallıqıdan pat-patla atlarının dolusu kiçik balının beşidek işip ketetdi. Bu işik bulupmu toluq qoşulgan atlarda köpürek uçuraydı. Şunda xamancılar o atını yıqıtıp, oğul balalarını şu işikqa siygüzetdi. Şunun bilen ätisi qarasaң, helik atның dolusidagi işik xuddi yeli chiqqan pomsakdek bolup qalatdı. Keyin o at 1-2 gün dam aldırlatdı da qaytadan toluq qoşulatdı. Hammasi yadımda. Lekin şu süydükdə jarohatlarni püttürdigan, ishikni qaytırdigan qandaq kuch, qandaq qudratning barligini bilelmey aqlimlal. Palanchi 100-1000 gradusluq issiqda pishirilgan qishni süydükning köydürüp, uvutup çürüşünü görüp, onun tərkibide acayip güçkə ega keslotaning barligiga ishinaman. Hatta süydük tekken tömürmü asan dat besip, tez kardan chiqib ketir ekan. Hammasi ko'rib yurgan narsalar. Biroq shaxsiy laboratoriyaga ega bo'lolmaganligim uchun uni tekshirib, tarkibidagi shu qudratni bilish imkoniyatiga ega emasman. Shundoq bo'lsa-mu, buning tarkibida odamning salomatligini tuzaydigan, jarohatlarni püttürüp, ishni qaytirish xususiyatiga ega moddalarning bor ekanligi ma'lum. Bo'lmasa, odamlar tishini chayqab, og'riqni besish uchun uni og'ziga olmas edi. Qo'lini bolqi bilan urib olsa yoki ishga qistirib olsa, o'g'lini, navrisini istakonga siygizib, qo'lini chilamas. Yinglasqa chiqib qolsa, ko'zini yumas. O'pkisilida oylab, yillab ishmas edi. Shularni o'ylab, taqdirga tan beraman. Başta men bu babda o'z tajribam to'g'risida hikoya qilaman deb va'da berib edim. Endi shu va'dada turish uchun tirishib ko'ray. Yezida turadigan kichik opamizning qizi xotin beg'idagi laza kozlarni qachilab, Almataga o'zlarining mashinasida sahar yo'lga chiqibdi. Almata Tamaka sovxoziga yetar yetmay, o'ng qo'l tarafdan Kamaz markalik mashina chiqib, ularning mashinasiga urilibdi. U shofirning oqshom ishgan harqining kayfi texi tarqamagan ekan. Singil shu yerdala gapga kelmay jon uzibdi. Kuy o'g'il zaxmilangan bo'lsa-mu, har holda omon qopdi. Singilning jasadini talg'irga elib kelibdi. Barganlar dastlabki kuni uning jasadini elib kelolmadi. Gap uningda emas. Jüptidan ayrilib, qanoti qayrilgan va ichi jarohatlangan kuy o'g'ilda. U bechora jinini qo'ydigan yer topolmay bo'zlaydi, qaqshaydi. Yoz bo'lganlik uchun odamlar daraxtlar soyasiga tiqilishgan. Ammo kuy o'g'ilga hozir hamma narsa baribir edi. Uning bilan boshqalarning kori yo'q. 3-4 birlashib har xil gapga tushib ketgan. Mening doktor chaqirtib, ukol saldirsanglarchi degan taklifim ma'qulga javob yo'q tariqasida e'tiborsiz qiliverdi. Bu yurt odamlari bilan ancha cho'nqur tanishligim bo'lmagani uchun o'zim bilib bir narsa qila olmaydim. Ammo taqatim yetmadi. Bularning bolalari nerede? deb so'radim oxiri xizmat qilib yurgan bir ayoldan. "Ah, bu uyda", dedi u singillarning uydan 3 uy neriqi chedirni ko'rsatib. "Undaq bo'lsa, qarindosh, menga yarim litrlik bir bak tepib yuvib bera olamsiz?" Singilning 6 va 8 yoshlik 2 o'g'lini talaga chaqirdim. Keyin ikkisini siydirib elib keldim. O'z pushtidan to'ralgan bolalarga hech balo kelmas deb kuy o'g'ilni uyga boshlab kirdim.
75 gramlık istakanda birini onunğa işküzüp, qalğınığa çarek prosteniyani çeledim ve sıxmayla onu küyoğulunun bel ve töşlerini orap yatqızıp koydum. Aradan 10 minutdek vaqt ötüp, ağırıq besilgan bolsa kerek, ätimalım, küyoğulunun közü ilinip ketdi. Bu usulni keşqurun yeni bir qitim tekrarlap, andın qeynatılar öyiga ketdim. Ätigenligi kelişim bilenla baxni kötürüp, oğulları olturgan öyge yeni geldim. Akşimi yeni tаңdım. 3. günümü erinmedim. Erzimigen bir doğru bilen, küyoğulunun derdigi derman bolğunum üçün özüm mü hoşal. Bu doğruni men faqat çoğlarının at dolusidagi işıqni davalash usulini esleş arqılıqla qılgan edim. Uni mağa mundaq qil deb hech kim ko'rsatmagan edi. Shundaq bolsa-mu, uni tasodifiy utuq deyishim mumkin. Biroq uningdan keyinmi favqulodda falokatlik ishlarga yo'liqqan birodarlarga qilgan shafoat bu dorining ajoyib unumliligini isbotlagan edi. Bir juma kuni kechqurun ishdan qaytgan edim. Xodimlardan A ismli biri meni o'zi o'ltirgan bo'limiga taklif qildi. O'zi yolg'iz ekan. Nima gap? deb so'radim. U mening savolimga javob berishning o'rniga tishini tishlab, kostyumining yengidan qo'lini chiqaryotdi. Bir chaqda u ko'nglikining yengini turdi. Qarasam, chilgi qo'g'indek ishib ketibdi. Nima bo'ldi? deb so'radim uningdan. O'zidan shundoq ishib ketdi, deydi. O'zidan mundaq ishib ketishi mumkin emas, dedim men ishonmay. Buningdan xeyli yil ilgari at eshakdan yiqilgan yoki bir yerga urib olgan bo'lishi mumkin. U chaqlarda bilmagining bilan dardi yosh o'sgan sari chiqadi emasmi? Doktorga boraymikin desam, yeri bitamdikin deb qo'rqaman. Qanday qildigan ishkin tang. Bugun juma kuni ish bitdi. Uyda o'g'il-po'g'il deganlardan bormi? Hozir berib, shu o'g'lingni bir qachiga siydirib, latini chilg'inda jaynikinga tang. At qanchalik qila olsang, shuncha yaxshi. Bo'lmay qolsa, dushanba kuni ko'ramiz. Osonlashgan-ku. Biroq so'raydiganim, erinma. Qancha ko'p qilsang, shuncha yaxshi deb aytdim-ku. Shuning bilan idoradan chiqib, uyga tarashdik. Dushanba kuni kirib kelibdi. Kamal aka, rahmat sizga, deydi u kulib. Ishq tamamen qaytdi. U da 3 kun qildingmi? Shanba kuni ishq tamamen qaytgandan keyin yakshanba kuni to'xtatdim. Aytding, yakshanba kuni davoni to'xtatganing bo'lmabdi-da. 3 kun u da kompress qilganingda jaynikingdagi jimiki zaxmlar tugab ketadi. Sening unchalik aldirab ketadiganing xiyolimga kelmabdi. O'tgan ishq salavat. Shundan buyon 4-5 yil o'tib ketdi. Bargan turgan yerda mening haqiqiy tevibligimni maqtab, madilab yurgidekmish. Suydikning ajoyib shifoli xususiyatini xilma-xil og'riqlarda sinab ko'rishga to'g'ri keldi. Buningga meni hayot majbur qildi. Oldingi nijotlik tilab kelgan odamni qanday qo'g'lab chiqarasan? Tug'ilgan yurtim Tugmanga borgan edim. Kun tushdan egilib qolgan mazgil edi. Derizdan shundaqli qarasam, orqa tarafga odamlar opur-topur ketishib etibdi. "Apa, nima gap?" deb so'radim. Tuqquningning o'g'li bir putini ishitibapti. Cho'njig'i doktorga aparsa, og'riqxonaga olmabdi. Yurtdoshlar shu bolaning holidan xabar olish uchun ketib borganda tayinliq. Demak, og'riqxonaga olmagan bo'lsa, og'riq xili bor ekan-da, dedim men. Undaq bo'lsa, men boray. Tuqqunimning 14-15 yoshlardagi o'g'li rastla dushkada o'ngdisiga yetibdi. Rast o'ng putining yuzligi ta o'shqig'icha ishib ketibdi. Shuni ko'rib turib, doktorlarning bemorni og'riqxonaga olmaganiga ajablandim. Ikkinchidan, uyda liq o'ltirgan ayollar ichimni pushirdi. "Imkoniyat bo'lsa, uyni bo'shatsanglar", dedim men ayollarga sipoyilik bilan. "Bolaning putini davolab ko'rsak." Mening og'inlaring bilan futbol o'ynab etib, putini qayrib oldingmi? Tantarbiya darsida yugurib ketib berib, putlashib yiqilganmiding?
yo velosipeddan yiqildingmi degan savollarimga faqat yo'q deb javob berish bilan cheklandi. Haqiqiy voqeani aytqisi kelmaydi. U yoshurg'ini bilan putini yo qayrib olgan yoki sakrayman deb og'ritib olgan. Bo'lmasa yop-yosh bolaning puti mundaq bekor ishib ketamdi. Mayli nimali bo'lsin, uning putidagi ishiq faqat o'z suydigi bilan qaytidi degan qarorga keldim. Uning oldiga das qo'yib, "Ko'ni ko'nglakdan birini bering", dedim Xening onasiga. "Bu uyga hech kim kirmasin. Agar boyqidek qalaymaqanchilik bo'lsa, kelin bilan urushib qilishim mumkin. Men amdi attigan soat 9larda kirman. Shuningcha kompressni to'xtatmasin." Attiganligi soat 9dan 5 minut o'tganda kirsam, Xe onasiga "Men talog'i chiqatdim" deb jidal qilib etibdi. Meni ko'rib jim bo'ldi. "Mana cho'ng dadaning o'zi kirdi. Aytamdi dardingni. Talog'i chiqamsan, taq chiqamsan, o'zi ruxsat bersin. Biz sening emas, mushu odamning gapini quloq qilamiz" deb kelin o'z vazifasini ado qilganligini tushuntirgandek bo'ldi. "Ata men kirgicha 5 qatim kompress qilsan" deb hammani tushuntirib aytgan. Putning ishiqi rost xilili yenibdi. Lekin kutgan natija men o'ylagan darajada emas. Shunga Xedin, "Necha qatim kompress qilding?" deb so'radim. "O'zingiz aytgandek 5 qatim", dedi Xe beshini ko'tarmay. "Balam, atang bilan apangni oldig'ining bilan bu ishni meni oldiy olmaysan", dedim jiddiy. "Xuddi mening ishimni qilayotgandek davatqiningni qara. Aran 3 qatimni kompress qilsan. Meni aldamoqchi bo'lganing uchun bugun uydan chiqmay kompressni davomlashtirsan. Uqdingmi?" U beshini langshitdi. Atisi degan mening oldimga o'zi kiribdi. Ota-onasining yo'l yo'riqimi, o'zining ahli shunchalikmi bilmadim. Rahmat aytdi. Avzili uning putini ayamay yerda sab ko'chaga chiqishi bo'ldi. 2-3 kun ichida uni ko'chada og'inlari bilan ko'rib, xo'lim qo'shnilarmi hayron qilishdi. Tönögün uyda bir narsa yasab etib, qo'limni bolqi bilan shundoq urib oldimki, ko'zlarimdan o't chiqib ketdi. Deb kirib keldi She ismli xodim. Og'riq texichili besilmayotdi. Qo'lim saynugi bo'lib qolmasa bo'ladi-ku. Hech narsa bo'lmaydi, deb maslahat berdim uningga. Hozir uttur hojatxonaga kirda, o'zingga o'zing doğru qil. Jirgindigan nemasi bor? Uyingga borganda sopunda yuyib etarsan. Biroq bir ogohlantirib qo'ydigan narsa, doğrudan keyin qo'ling 1-2 minut tazim qattiq og'riydi. Qo'ling saynugimi bo'lmaydi. Tirnoqingmi chiqib ketmaydi. She atisi atdigan texi ishga kirishmay turib oldimga kirdi. "Voy aka, rahmat. Mushundaq oddiy narsadan xabarimiz yo'q ekan-da, tova. Rost, siz degandek doğrudan keyin shunchalik etishib og'ridiki, ko'zlarimdan yosh chiqib ketdi." Mening oldimga mundaq dardagi da'vo izlaguvchilar ko'p keladi. Bu yerda ularning qaysi birini sanay? Men faqat asosliq deganlarimni misol tariqasida elib yezyapman. Biz odam bolasiga, shunga turmushda uchurmaydigan ishlar yo'q. Aytganlarim biriga bo'lmasimi, birining dardiga da'vo bo'lishida shubha yo'q. Shuning ishonchim komil. Kunlardan bir kuni ne ismli 40 ning atrofidagi o'zini hamisha pokiz tutib, zamonaviy yurishni istaydigan bir ayol kirib keldi. Doktorlar o'z vaqtida uzil-kesil davolanmasang, ya bir qo'ling tutmas, bir puting basmas, ko'zing alas bo'lib qolishi yoki so'zlab ko'chaga chiqib ketishing mumkin deydi. Meni to'g'ri tushunishingizni so'rayman. Unda holni xolamayman. Uningdan o'lgin afzal. Og'riqning eti qandoq ekan? Arachnoidit. Mundaq og'riqni men anglamabdi ekanman. Meningit qubar. Arachnoidit. Bilmadim. Lug'atga qarab avval uning nima ekanligini bilaylik. Beshimning kayni, yulimning usti og'riydi. Bosh og'rig'i besimroq, ko'nglim elishidi. Ba'zida ko'zlarim to'rlashib, hech narsani anqira olmay qolaman. To'g'ri, lug'atda xuddi shundoq deb ta'kidlangan. Meningit ikkilisining o'xshashligi ko'p. Uningda yulun va bosh og'riydi. Shundoq turib,
bu xonimni og'riqxonaga yotqizmaganiga ajablandim. Og'riqni aytish boshqa, davolash tamoman boshqa narsa. Ishlayotamsiz? deb so'radim Nedin. Ishlayotman. Nima bo'ldi? Otpuskaga chiqib, sahrodagi biror o'g'lingizning uyiga ketsangiz, dedim men. Dam elishqi texi chiqmagan, xohlasam ati bo'lsa chiqishim mumkin. Undaq bo'lsa, otpuskaga chiqing. Hammani tashlab yurtingizga keting. 10 kun, kuniga qancha bo'lsa mayli, yosh o'g'il bolaning oldi tartibi bilan gajgangizga kompres qiling. Ammo ehtiyot qiladigan narsa, so'znakka yo'liqib qolmang. Shamolda taloga chiqmang. Beshingizni 3 kunda bir yuying. Biroq, yana jekilaydiganim o'zingizni avaylang. Faqat shunda qilgandila sizning bu og'riqdan qutulib ketishingiz mumkin. Mening maslahatim bilan 10 kun qimir qilmay davolanadigan bo'ldi. Otpuskaning oxirgi kunlari qaytib kelibdi-da, bizning uyga kiribdi. Umuman, hozir salomatligining yaxshiligi, yulun va bosh og'riqining saqayganligini so'zlab berdi. Kompressni necha kun to'xtatmay qildingiz? Siz topshirgandek 10 kunga chidamadim, dedi u naynaqlamay rostini aytib. 6 kun arancha dedim. Yomon sesiq bo'ldi ekan-ku. U ta'rini turdi. Men sizga ishbar puraydigan dorini nadin tepib berishim mumkin. Undaq chidamaslik qiladigan odam mening vaqtimni olmasangiz bo'ladi. 10 kun degan bir davolash kursi. Uni o'zingizmi yaxshi bilasiz, deb o'rnimdan turib ketdim. Aradan 2 yil o'tib, beshim yana az-azdan og'riydigan qiliq chiqaryapti. Heliqi doridan yana foydalansam nima deysiz? deb kirib ketdi. Ixtiyor o'zingizda, dedim salqin qanliq bilan. Bemorni u dorini yana ishlatdimi yo ishlatmadimi aytolmayman. Ammo hozir salomatligi yaxshi, guldek yasinib, taranib yuridi. Og'rib uyda yetibdi-dek degan gapni anglamadim. Ilohim, hech kimning jini qaqshimisin. Hammaga omonlik tilayman. Gemroy mushu kunlarda bu og'riqning dardini tartmay yurgan odam ozmikin deb o'ylayman. Cho'nglardimi, yoshlardimi, erlardimi, ayollardimi bor bu kasofat. Uning paydo bo'lish sababi nima? U taraflari hech kimni qiziqtirmasi kerak. Bir so'z bilan aytganda, uning sabablari nihoyatda nurg'un. Yana kelib, har kimda har qandoq. Shunga uni qandoq davolash kerak? Bu savolga javob berib ko'ray. Bir kuni yolg'iz o'ltirsam, Ya ismli bir yigit kirib keldi. Aka, sizga bir ish bilan kelib edim, dedi u. Agar sir saqlashni bilsangiz, aytaman. Bo'lmasa, lam demay chiqib ketaman, deb shart qo'ydi. Bir turib uningga xafa bo'ldim. Bir turib, bari shuda buning, deb o'zimni bosdim. Agar odamlarning hammasila munosabat madaniyatini bilganida, bu jahon nima bo'lib ketadi? Uka, men mucho o'zimni archoqlab yurgan xo'xanzilardan. U nima deganing? Bu qo'rsoqda nimalar yo'q? deb maqtinib, qo'rsqimga olqinim bilan shaplaqlab urib qo'ydim. Aytsangmi, aytmasangmi o'zing bil. Men sening oldinga hol aytib kirganim yo'q. Aka, xafa bo'lmang, sizning nimasini yushiray, gemroy bo'lib qilib edim, dedi u. Men uning mendan va'da olmoqchi bo'lganiga qaraganda xeyli inchik og'riqqa daxil bo'lgan o'xshaydi deb o'ylab edim. Ammo u nadagi bir gemroyning gapi bilan mening qiziqishimni yo'qotdi. Bu kasofatdan qutulishning bir iloji bormi? deb maslahatlashga kirib edim, dedi ya. Doktorga boray deb necha tamshaldim. Biroq bu kasofat operatsiyadan keyin yana o'sarmish-ku. Gemroyning operatsiyadan keyin ko'p kechikmay qaytadan o'nadiganligini men talay kishilardan anglagan. Shuning uchunmi yaning gapini quvvatlab beshimni langshitdim. Men biladigan bir oson yo'li bor, agar xohlasang, dedim sal sukutdan keyin. Davo bo'lsila, dedi ya. U o'zining suydiking. Rostmi? Rost bo'lmaydi. Og'riq masalasida chaqchaq o'rin yo'q. Sen yezida turayotgan odam. Bizga o'xshash sharoiting yo'q. Shundoq bo'lsa-mu, hojatxonaga kurishkida bir qacha akirib qo'yda,
Her kirginingde yu. Ayma, küniga necha qitim kirsaң, shuncha qitim yu. Hazır kun issiq, salqin tartqanda to'xtatarsan. Osonlashgan-ku. Biroq bardoshlik kerak. Bu deganingiz-ku to'g'ri. Ish bilan bo'lib, yog'i bergan maslahatim yodimdan ko'tarilib ketibdi. Yalg'iz o'ltirgan bir kuni u asta kulib kirib keldi. "Xap aka, sal keyinroq tutish qilib qopti menda", dedi u salom soatdan keyin o'kinib. "Oldingizga nemishga burunroq kirmagandiman" deb o'zim xafa bo'laman. Bu boda ilgirkidek maslahat so'rag'animda bu kasofatdan baldırla tamamen qutulib ketadi ekanman. Aldırganning o'shig'i taydi. Az taqat qilsang, yana yoz keladi. Yana yoz keldi. Ya gemroydan qutuldi. Ammo mening oldimga gemroydan qutulish yo'lini so'rab kelguchilarning oyoqi uzilgani yo'q. Keyingi yillari u kasaldan ondan oshiqroq qutuldi. Biroq uningdan jirginib, qo'lini bulg'ashni xolamaganlar tehichla gemroyning jafosini tartib yurdi. Yana bir misol. Yarkentga komandировкаga borgan edim. Qaranlik kun oyoqlashib, uyga qaytishga tayyorlanyapman. Shu arada og'inam Turdaxon Mashrapovning bozor tarafda ishi chiqib qoldi. Billi berib kelmoqchi bo'ldik. Ishikdan shundoq chiqsaq, shamol chiqib o'tibdi. Biz bozorga yetib borguncha u obdonli kuchayib, bo'ronga aylandi. Men Yarkentda nurg'un qitim bo'lgan, lekin munchalik qattiq bo'ronni ko'rmagan. Magazinga kirib, xeyli kutdik. Biroq bo'ronning to'xtaydigan tavi yo'q edi. Ko'chaga ilojsiz chiqdik. Daraxtlarning uchi g'araslab, sunib tushyotdi. Usti qalay bilan yipilgan uylar g'araslayotdi. Bo'ron ko'chaga tashlangan qog'oz, gazetlarni, umuman axlatni supurib, kun petishqa, o'sakka uchirtib ketyotdi. Bo'ron uylarning o'g'isiga mixlangan qalay taxtalarni uchirib ketish uchun ha deb kuchayotdi. Uylarning daraxtlarning daldisida turish xatarlik edi. Turdaxon ikkimiz ko'chaning o'ttirisiga chiqib, uyga yugurib kelyapmiz. Uyga aron deganda yaqinlashdik. Ishni shundoqla etishimizga bizni Marvanam qarshi oldi. O'ngsili yo'q. "Qizimning ustiga daraxtning sungan shixi tushib ketibdi", dedi u birdan. "Ish qilib amanmi?" dedim aldirash. "Aman, biroq jinini qo'yadigan yer topolmayotdi. Tez yordam chaqiray desam hech unamaydi. At ishdan qoldigan bo'ldim deb yig'layotdi." Azat Turdaxonlarning o'ttiranchi o'g'li. Shu mezgillarda u ya 4-chi ya 5-chi sinfda o'qiyotdi. "Bo'ldi, qizga hozir dori qilamiz", dedim ishonchli holda onaning ko'nglini yasab. Suydikka Marvanam bergan yog'liqni chilab qo'ydim. "Marvanam, siz onag'u, buni yog'liqni sal siqib etib, qizning shu yog'och tekkan murisiga mahkam bog'lab qo'ying", deb bankini tutqazdim. Ertaganligi ho'ylada tamak chekib tursam, Turdaxonning shu qizi uydan somkasini murisiga salgan holda chiqib keldi. "Voy qizim, nega?" deb so'radim. "Ishqa. Muringiz qandoq?" "Yaxshi cho'ng dada. Buguncha so'rinib, ishdan qolsingizmi qizim? Oqshomqi dorini bugun yana bir ishga takrorlaganinglar yaxshi bo'ladi." "Sizga rahmat cho'ng dada. Qo'lim yaxshi, ishdan qolmay, dorini oqshomliq cho'qim takrorlaymiz." "Voy, bir jiningizga ming jon bersin", dedi men yo'lga chiqayotganda Marvanam. "Cho'ng opam sizni biz uchun tug'ib qo'ygan ekan-ku, egakim. Bizdan qaytmasa, Xudodan qaytar. Ko'p rahmat." Ba'zilarning og'riqni bajoyiki osmondan tushgan bir narsadek ko'rishi meni talay ajablantirdi. Hech qanday og'riqning tashqarining ta'sirisiz o'zi paydo bo'lishi mumkin emas. Chunki har qanday og'riqning sababi bor. Ko'pchilik og'riq faqat so'g'uqdan, bugungi kunda nervdan bo'ladi. Og'riqqa diagnoz qo'yganda, davolaganda shuni asdan chiqarmaslik kerak. Bu hayotda har bir odam o'z beshidan nurg'un narsalarni kechiradi ekan. Ko'pinchisi o'zining mayli emas. Masalan, o'zimni aytsam, kenji bolamizning salomatligi sababidan
Doktorlar hava almashtirib ko'rsanglar bo'lamdikin deb maslahat berdi. Bir cho'ngning, bir kichikning so'ziga kir degandek, doktorlarning so'ziga kirmasligi bo'lmaydi. Uydagilar qizni ilib, cho'njiga ketdi-da, 3 yil shu yerda turdi. Men har 2 haftada berib, ularning holidan xabar olatdim. Yiroqni yaqinlashtirib beretdim. Bir kuni borganimda uyga navrisinimi, kenji bolasinimi toza bilmayman. Har holda 3-4 yoshlik narasidini habash qilib, yeshi to'xtagan bir ayol kirib keldi. Bu ayolni qayerda ko'rganim bor. Ammo u xotiramda nihoyat g'uva saqlanibdi. Amdi gap ko'z haqida. Kelin aytqandu balki, ne vaqti bir kelsam, bola chaqingiz sizni yengil uzitib etib kelib o'ltirgan ekan, deb u gapni yiroqdan boshladi. Siz bilan biz mundaqini aytganda yurtdosh, men sizlarning yurtliq aning ayoli bo'laman. Yaxshi, mana tanishibmi qoldik, dedim sipoyilik bilan. Qarang Kamoliddin, ko'zim og'rib, doktorda bir necha qitim yetib chiqdim, deb u asosiy maqsadga ko'chdi. Qichishib og'riydi. Doktorlar so'g'uq tekkan deb heliqi temitadigan dorisini berdi. Ya uningdan bir foyda bo'lsa, anglashimga qaraganda qo'lingizdan xeyli ishlar kelsa kerak. Yurtdosh sifatida menimi o'z g'amxo'rlig'iga olamdikin dedim. Qo'lingizdan kelganini ayimisingiz qarindosh. U vaqtlarda men rost ishki og'riqlarga astula dori qilib yuratdim. Lekin okulistlik qilmagan. Undaqlar desam, yana bir taraflimi bo'lib qolamdikin. Mobodo ko'zga yig'nashqu chiqib qolg'idek bo'lsa, ilmon suda sopundab yu yoki o'g'lingning suydigida tong deytdim. Ba'zi ushaq-tushak ko'z og'riqlarida hindi chiyini achchiq damlab, kuniga bir necha qitim issiq kompress qilg'izatdim. Doktorlar hech sabab topolmagan ko'zga mening nima qilishim mumkin? O'ylab bosh qotirvatsam, hel xayol. Ukam, bizmi odam bolasi-ku, amgikingizni bekor qo'ymasmiz, deb tishimga tegdi. Men shu kungacha nurg'un kishilarga dori yasab bergan bo'lsam-mu, hech kimdan bir tiyinlik narsa olmagan. Bu ayol shu qoidani buzib, mening amgikimga tushliq narsa bermoqchi. Shundoq deginiga rahmat. Biroq men dori setib, bola chaqini beqib yurgan odam emas. Hada, xafa bo'lmang, dedim uningga. Men-g'u shu kungacha hech kimdan bir tiyin talab qilgan odam emasman. Niyatingizga rahmat. Hozir men sizning umidingizni oqlash qo'limdan kelamdi yo kelmamdi, shu to'g'risida o'ylayapman. Hech nimangizni ayamasangiz ajinim. Boshqa a'zolar yana chog'liq ekan. Xudoyim ko'zdan ajratmasin. U deganingiz to'g'ri. Uyda 4-5 yoshlik o'g'il boladan bormi? Bir turmoq 2 navram bor. Xo'sh, shu navralaringizga chapsan choy beringda, ularni bir istakonga siygizib, ko'zingizga issiq kompress qiling. 4 kun o'tib ketsa 5 kun bo'lsa-mu o'shuqlik qilmaydi. Bir shart, so'g'uq tekkizmang. Tushundingizmi? Tushundim qarindosh, yaxshi bo'ladigan bo'lsa, cho'qim saqayib ketasiz. Menga ishining. Heliqi ayol kayfi ustun holda chiqib ketdi. Ish bilan 2-chi shanba-yakshanbada kelolmadim. 3-chisida kelsam, uydagilar heliqi ko'zi og'riydigan ayol 2 qitim kelib ketdi, deb ma'lum qildi. Ko'zi qandoq bo'pti? Kamoliddinning bir jiniga 1000 jon bersin, rahmat, dedi. 1 kilo hindi chiyini ko'tarib ketdi. Olmasam unimay tashlab ketdi. Bu Kamoliddinga akelganim emas, sizga qilgan tuqqanlik chiyim, deb turib oldi. Nima qilaman? Sana akelgandikin ichivergin, dedim uydagilarga. Opirib bersak sat bo'la. Balkim ba'zilar ishonmas. Ishonmaganlarning o'z mayli. Men cho'chakni emas, faqat haqiqiy bo'lgan voqeani yozdim xolos. Yana put haqida. Bola chaqini yana bir navbat yo'qlab kelganimda uydagilar buni qarama-qarshi qo'shnining puti ishib, uydan chiqolmay o'ltirib qoldi, deb yurtdagi yangilikni aytdi. Nima bo'pti dek? Bilmayman,
O kishining yuragi og'riydi ekan. Sizning yuragingizning kesili putingizga tushib ketgan o'xshaydi desam, kuladi. Har ikki puti tanglashibdimi yoki birimi? Biri putining yuzligi, o'shqi. Put yurak og'riqidanmi ishiydi. Biroq sening gapingga qaraganda, mening puti yuragidan emas, boshqa bir sababdan ishigan. Undaq bo'lsa, yugurib kirib, hol so'rab chiqay. Bu yomon bo'pti-ku. Me putini koni yog'liq bilan o'rab, divanda yetibdi. Meni ko'rish bilan o'rnidan turdi. Qarasang, adash, muni putning alimini. Nima bo'lgan? Bir kecha ishidila o'z-o'zidan ishib ketdi. O'zligidan bo'ladigan ish yo'q, adash. Dedim men o'z taxminlarimni aytqash va shu to'g'risida o'ylashni so'radim. Odamlar qiziq. Mening og'riqimni o'zimdan so'rag'icha doktor bo'lgandan keyin o'zi topmamdi deb do'qqiladi. Og'riqni so'rab bilish tibobatning birinchi sharti. Chunki so'rash jarayonida hamma narsa aniqlanadi. Yo putlashqinim, yo yiqilg'inim yodimda yo'q. Kim biladi? Tirik band bo'lgandan keyin balki ayoling yuragingizning og'riqi putingizga tushib ketgan o'xshaydi deydi. Ya shundaqmi? Yurakdan bo'lganda putung paqalchoqlaring bilan qo'shilib ishiydi. Sening putungdagi ishiq tamamen boshqa. Sen obdanroq o'yla. Qizimning maktabdan keladigan vaqti bo'ldi. Men kashda kiraman. Mening uyiga kashki g'izodan keyin va'da bo'yicha kirdim. Buningdan xeyli yil ilgari Sarto'qayda 3-4imiz yo'g'on bir ko'takni domoltib ketib baratdik. Nima sabab bo'ldi bilmayman. Kötek kayniga yondi. Shunda qochaman deb, muni putimni qayrib olgan. Deb, men o'z tarixini so'zlashga boshladi. Uningdan keyin talay yillar o'tdi. Shuning ta'siri endi chiqishi mumkinmi? Ha, mana, sen texi o'z-o'zidan ishib ketdi deysina, dedim. O vaqtda sen yoshroq eding. Bugun bo'lsa yeshing 50. Konalar yangilanayotdi. Shunda o'lgan kilitkalar endi o'zini bildiryotdi. Endi bundaq qil. Bu 4-sinfda o'qiyotgan o'g'lingni bir qachig'i siygizda muni putondagi yog'liqni chilab tingib ol. Yotqicha 2 qitim qilsang yaxshi bo'ladi. Atgangacha o'zingni xeyli yaxshi his qilasan. O'ng'ayli bir narsani deding-ku, deb kuldi me o'z odaticha. Mendan nima ketadi? Bo'ldi, 4 qitim bo'lsam qilaman. Buni doktorlar bilmaydi ekanda. Bolalarim yo'lashtirib shifoxonaga opirdi. Vishneviski maz deganini berdi. 3 kundan beri surkayapman. Bir tiyinlik foydasi yo'q. 2 qitim kifoya. Men atigan kirib holingdan xabar olaman, deb chiqib ketdim. Atiganligiga kirsam, mening ayoli ho'ylisini supuraytibdi. Sizlarning uyiga kiraman deyotdi, chiqmadimi? Undaq bo'lsa nega ketadi? Yiroqqa ketmidi, yo boqqa chiqdimikin tang? Deb ayol bog' tarafni bo'yindidi. Ana dedim-ku, yiroqqa ketmidi deb, üzümlarga qarab yuribdi-da. Men hasa tayoq bilan kelib, mening bilan ko'rishdi. Adash, ishiq tunilgunga nisbatan xeyli qaytdi, dedi u salom soatdan keyin. Sening bu do'rangning rostili xeyli jini bor o'xshaydi. Bekor talog'i chiqibsan-da, zo'riqtirib qo'yishing mumkin-ku. Buguncha uydan chiqmay do'ri qilganingda. Zerikdim adash. Uning ustiga o'g'lim maktabga ketdi. Chiqib sening bilan birdan paranglashay deb. Her holda men Almada qaytqicha mening putidagi ishiq to'liq degidek yinib bo'lgan edi. Anglashimga qaraganda men mubodo navrlaridan birarsi surilib yiqilib qolsa yoki boshqa bir sabab bilan zaxmlansa darrov suydukni do'ri qilib yurgidek. Uningdan nima ketadi? Asosiy gap bola-chaq salomatligining yaxshi bo'lishi, shundaq emasmi? Ba'zida qo'shnilarning uyiga navbat bilan kirib ahvol so'raydigan odatim bor. Bu odatim yaxshimi, yomonmi bilmayman. Lekin uni o'zgartirishga qudratim yo'q. Uning ustiga kirmasam, ularmi yo'qab ketdingiz-ku, ko'rinmaysiz-ku deb xafa bo'lgandek qiladi. Mush yaqinda
B ismlik yana bir qo'shnining uyiga kirdim. Hamisha saramjon turadigan bu uyning bo'sog'isidan atlashim bilan ko'nglim bir turlik bo'lib qoldi. Ayol kishining qo'li tegmaganligi bo'sog'idala ko'rinib turadi. B'ning chiroyining sunuqligi. Attang nemishqimi kirgandiman? Bir ko'ngilsiz paytda bo'sog'i atlabdiman-da deb o'yladim. Singil ko'rinmaydi-ku, dedim Sayibxonga shubhali qarab. Chunki bo'libmi yoshlar orasida neri o'ltir, beri o'ltir deyishish pat-patli yuz berib turadigan ish-ku. Qarang aka, bugun 3 kun bo'ldi, oshqozoni og'rib, beshini ko'tarolmay yotidi, dedi be sulg'un qiyofatda. Doktor chaqirmadinglarmi? Chaqirdim, dorilarni yezib berdi. Biroq keliningiz hech unamaydi. Ko'ngli aqtirilib, helidan heli ko'pik qusyotidi. Ajab ish qilibsizlar-da, uka. Yezib bergan dorini olmay, retseptlari qani, men ko'raychi. Be servant ustidan 3 parcha qog'ozni elib menga berdi. Ukol, tabletka dorilar, almagel, sevomosetin, metilrasin, ba'zilarini bilmen, ba'zilarini anglab ko'rmagan ekanman. Sega ularning qaysi yordam bera oladiganligini bilmayman. Kelinning mehmonxonaga chiqqidek ahvoli bordi, dedim B'ning ko'zlariga tik qarab. Chiqar, deb qo'dingshi be. Men kirib deb ko'ray. B ko'p kechikmay ishkarki bölümüden 40'larga oluşup qolgan ayoli S'ni boshlab chiqdi. Bechara ayolning ko'zlari o'ltirishib, chiroyi bajoyiki patlangan qeringiga o'xshab ketibdi. Ko'rsa har qanday odamning ichi og'riydi. Bu dorilarni ichib ko'rganman, dedi S mening qo'limdagi retseptlarga qarab. O'qilnimi olgan, biroq og'riqni vaqtliq bosqinini demaganda foydasini ko'ra olmadim. Ximiya bilan organizmni zaharlagandan boshqa hech narsa bo'lmayotdi. Sening gap qilg'idek xo'shimi, mag'durimi yo'q. Ilojsizlikdan oldinga chiqib, o'zini majburlab so'zlayotdi. Bir dori buyursam, ichamsizkin tang, dedim ehtiyotlik bilan. Ko'ktat dorimi? Yo'q. Yana qandoq dori borkin tang, dedi u qoshlarini süzüştirib. Birden aytishga og'zim barmay, tükürkümni yutib, sal turib qoldim. Keyin asta yiroqdan agitib aytdim. Undaq bo'lg'ini, tuqqanlardan biri yangi kirgan kelini bo'rkim og'riyotdi desa, "Avu yerda olma sirkisi bor, ich", debdi. Buni anglagan kelin egar to'qimini qarniga ortib, ota-onasining uyiga yamanlab ketibdi. Yana bir-birimizni tushunmay, ana shundaq ko'ngil og'rig'i chiqmasin degan edim. Hech bo'lmaganda atiganligi o'rningizdan turganda bir qitim, kechqurun yetish oldida bir qitim. Oshqozonning og'riqini oz deb tumu tegisi kerak. Uning ustiga buningdan xeyli yil ilgari o'pkamga so'g'uq tegib edi. Hammasini qo'zg'ab etmasa, gapiga qaraganda se oldi tarafni ichishga tayyor. Meni xo'shal qildig'inimi shu. Bu o'z jiniga ichinadigan, hayotni so'yadigan, bir kun bo'lsa-mu kunning seriqini ko'rish ishtiyoqidagi odamning ishonchi edi. U menga xuddi agar davo bo'ladigan ish bo'lsa, iblisning sutini ichishga tayyor deydigandek ko'rindi. Shuning uchun men endi ishonchli so'zlashga boshladim. Bir og'inam o'pkisiga so'g'uq tekkanda, shuning bilan kompress yasab, chapsan saqayib ketgan ekan. Yana bir misol. 50-yillari mushu Almutada bo'yi 2 metrdan egiz Vasya degan bir chechin yigiti bor edi. To'nig'anlar shu Vasyani sil kasalishgan, hozir yosh o'g'il bolaning oldi tartini ichib yetibdi deydi. Demak, bu sizga hamma jihatdan bop to'g'ri chiqdi. Mening gapimga kirib, bugundan boshlab qarindishim, sizning hayotingizga qasd qildigan men kim shuncha? Zaharlanib qolmasamla? Yo'q. O'zingizni chang tuting, menga ishining. Necha kun sen bo'la? Bugun uni kesib aytishga ojizman. Chunki ta shu kungacha bu ish to'g'risida biror kitobdami yozilmagan. Beshidan o'tkazganlar yushirib aytqili unmaydi. Nomus qildigan o'xshaydi. Meningcha bo'lganda necha kun ichishingizni hayot belgilaydi. Ko'z qo'rqoq, qo'l botur. Siz degan ushoq bolalik ana.
Salomat bo'lshingiz kerak. Se qoshlarini süzüştürüp beşini langıştı. Qilsangiz ana, qilmasangiz ana. Manga nima? Bu uyda yana o'ltirishni o'rinsiz ko'rdimda, o'rnimdan turib, xo'shlashib chiqib ketdim. Beyning ayoldan xabar bo'lmadi. Holini so'rab qo'yay, nima qilyotidikina deb, yuzi qilinlik qilib bordim. Bo'sog'idan atlab, o'z ko'zimga o'zim ishonmay turib qoldim. Chunki sening chiroyi o'zgarib, ko'zlari kulib turadi. Ko'zlarida yig'im yo'q. Siz buyurgan dorini ichiyotman aka. Rost, dastlab bir turlik o'ng'aysiz ko'rinibdi. Keyin o'ginib ketdim. Keyindilla zakoskaga sovuq suv ichiyotman. Bir og'inining kunda atiganlik o'rnidan turib, ko'linkadan muzdek suv chiqarib ichib, oshqozonimni davoldim degan gapi yodimga kelib, sening zakoskaga suv ichiyotman deganiga qarshilik bildirmadim. Kuniga qancha qitim bo'lyotdi? İşenmesliğiniz mümkün, deb se miyiqidi kuldi. Sizden nemisini yoshiray, hammasini zaya qilmay ichiyotman desam, oshirayotgan bo'lmayman. Hozir obdan o'ginib ketdim. 20 kun ichishga qaror qildim. Keyingisini siz degandek hayot belgilar balki. To'mumu ketdi. O'pganda bir yer sanjig'andek qiladi. Umu besildi. Rost, 2 kun ichimdan shunda xap ruhyandida qisqasi aka. Sizga bir lag'man qarz bo'lyapman. Bir lag'man bilan oson qutulmoqchimisan? Deb chiqishib kuldi be. Lag'manning chig'i chog'liq qarindishim. Salomatligingizning tuzilayotganligi xo'shallik. Shuningdan buyon 3 yil o'tdi. Sening chiroyi boshqali yashirib ketdi. Doktorga mang'inini ko'rmaysan. O'zi aytmaydi, lekin ichishni haligacha to'xtatmadi deyman. Medet dilep aldımga kelmegen tonuş bilişler kalmagan bolsa gerek. Hey isimlik 30'dan eşip kalgan bir tonuşum kepti. Bu ayalның gedeniga qıçışqaq çıqıptı. Onunğa qeyriqi siltizidin yasalgan may berdim. Vaqtga qarşı bu may qıçışqaqni qatırğını bilen saqaytalmadı. Yana adab tonuş ayalның aramını buzdi. Buningdan xeyli yil ilgiri kimdir biridan qo'lga chiqqan tamratki shakldagi qıçışqaqni aydında o'ltirib, oldi taraf bilan yursa, nihoyat foyda qiladi ekan degan gapni anglagan edim. Bu ayolga shuni aytishga tamshilib, o'zim tutib oldim. Chunki ayol kishi nihoyat nozik tabiatli keladi. Uning ustiga bu ayol o'zini silab, sipab yuradigan, salla narsadan bo'g'zi tushib qoladigan odati bor. Singlim, uyinglarda yo hadingizning yoki singlingizning narasida o'g'li bormi? Deb so'radim. Nima bo'ldi? Deb chekchiyib qaradi. Mushu johil qichishqoqni o'g'il bovoqning suydikida bir ikki qitim yuyib boqamsizkin demoqchi edim. He, shukkida o'ltirib qoldi. Buning nima yomoni bor? Oqshimi bir ikki qitim yuysangiz, atiganligi ishqa o'zingizni tuzab kelmamsiz. U ya ma'qul, ya yo'q demadi. Biroq oradan bir hafta o'tib, uyga telefon qilibdi. Singlimning bovoq o'g'lining oldi tariti bilan 2 qitim yuyuvidim, qichishqoqni to'kivetdi. Yaqinda ortiq gap qilib qo'ygan bo'lsam kechiring. U vaqtda ortiqcha gap bo'lmadi. Biroq yangilikni xabar qilganingizga rahmat, dedim. Oldi taraf to'g'risidagi bob bak uzrab ketdi. Birini yazsam, yana bir paket qilyotdi. Bizning Uyg'urlarga munu og'riqlarga suydikni ishlatgin deb aytmasang, o'zlari ijodiy intilib ishlamay, allaqandoq og'riqlarga to'g'ri deb so'raydi. Shunga ba'zi muhim degan narsalarga tafsilliroq to'xtalmay iloj bo'lmadi. Gap quloq haqida. Oldi tarafning shifoli xususiyati to'g'risida gap qilganda, ixtiyorsiz mundaq bir voqeani so'zlab berishga to'g'ri keladi. Bir kuni uyga Rey ismli 35 yoshlardagi bir tunish ayol kirib ketdi. 4 yoshli qizimning quloqi oqidi, sanjib og'riydi, dedi u sal sukutdan keyin. 4 kun bo'ldi, nima qilarimni bilmayman. Sizning oldingizga kirdim. Doktorga bormadingizmi? Barmamdigan jinim aka, balamning jini qaqshavatsa, borni spirt yezib berdi. Shuni temit deydi. Haraq bilan kompres qil dedi. Hammasini qilyapman. Ammo hech bir qarg'a yarmayotdi.
Әмдік үміт пәqat sizdə. İlmi tibabetten bilim yo'q adamning o'zingiz bilasiz. Ko'z, quloqqa o'xshash adamning nozik joylari bilan o'ynashish meningcha bo'lganda jinoyat. Tashqi ko'rinib turgan og'riqlar bo'lsa boshqa gap. Aqudu dedingizmi? Dedim sal jimjitlikdan keyin. Aqmamdigan hammadan yomoni sanjildig'ini jinim qizimning jinidan o'tyotdi. Sanjilganda bechora qizning zarlanib yig'lishi jahonni bir oladi. Baş piyazni terkidan o'tkazib, mijib ilingan shirisini temitib ko'rmadingizmi? U mu aqqan quloqni tozalaydi. Jinim aka, borni spirt qo'yib, yumran bola quloqining pardalarini ko'ydirib bo'ldim. Endi uning achchiq piyaz shirisini qo'ysam, nima bo'lmoqchi? Ananing tashvish, andishisini yaxshi tushunaman. Borni spirtni norma bilan qo'ysig'u, qizning quloq pardalari ko'yib ketmaydi. Agar u ana o'ylagandek quloq pardasini ko'ydiradigan bo'lsa, uni nemishqa ishlab chiqaradi? Doktorlar nemishqa tavsiya qiladi? Borni spirtmi, piyaz shirnisimi bola qulqiga salbiy ta'sir qilmaydi. Piyaz shirnisi og'riqni bosadi. Mubodo ishiq bo'lsa, chapson eg'iz oldiratdi. Quloq tozlanadi. Piyaz shirnisini quloqqa chilaklab qo'ymagandan keyin. Lekin Rening hozir hech narsani tushangisi, hech nimaga ishongisi kelmaydi. Shundoq bo'lsa-mu, uni tushungan holda sipoyi so'zlashga to'g'ri keladi. Bu qizingizdan cho'ng yana bir bolangiz bordi, dedim. Bor, 3-sinfda o'qiyotdi. Uning nimasini so'rayapsiz? Mana shu o'g'lingizni istakan qatorliq bir pokis qochig'i to'sing. Uyinglarda dori temtadigan pepitki bordi. Pepitki bilan issiq suydikdan qizingizning og'riyotgan quliqiga, har ikkisi og'risa, har ikkisiga 2 tomchidan temitingda paxta tiqib qo'ying va yog'liq tang'izib qo'ying. Bo'lamdi? Bo'lmaydigan ishni taklif qiladimmi? Bizning uydan chiqishingiz bilanla yotqicha 2 qatim temiting. Suydik yangi bo'lsin. Ishonchim komilki, qizingiz atigacha yaxshi bo'ladi. Yana bir aytib qo'ydigan narsa, qiz nihoyat qattiq uxlaydi. Xotirjam bo'ling. Re boshqa bahona sabablarini aytib, mening bilan takalishib o'ltirmadi. Atiganligi ishqi mangay deb tayyorlanayotsam, telefon jiringlab ketdi. Turibkini olsam, Re. Aka, kechirsiz, vaqtingizni elyapman. Qiz texich uxlayotdi. 4 kun uyqu ko'rmagan bolani uxlatmay nima qilasiz? Tegmang, dedim jiddiy. Uyqusi qanganda o'zili turdi. Biroq bugun bu shu doridan unutmay 3-4 qitim temiting. Tushundingizmi? Kechqurun menga telefon qilishni unutmang. Tushundim aka. Kechki g'izodan keyin telefon jiringlab ketdi. Uydagilar meni Rening so'rayotganligini aytdi. Aka, qaysi kunlar vaqtingiz bo'la? Dedi Re birdan. Men uni yaxshi tushundim. Hech avara bo'lmanglar qarindosh, dedim siliqida. Sizlarning balanglar kim? Mening balam kim? Mening uchun hamma balalarning xotirjamligi a'lo. Shundimi aka, qizimga 1 minut bo'lsa-mu oromlik tilab, oldingizga kirganimda chiroyli gapingiz bilan yo'lga soldingiz. Maslahatingizni ayamaganingiz uchun beshimizni ko'tirgidek bo'lyapmiz. Kirib hech bo'lmaganda qizimizning xotirjam o'ynayotganini ko'rib chiqib ketsingizmi? Bu boshqa gap. Hozir hadanglar ishkilan kiramiz. Biroq sizdan so'rayman, hech narsaga avara bo'lmang. Kirsak, qiz haqiqatan xotirjam o'ynayotibdi. Uni ko'rib, xuddi lotoriyadan cho'ng narsa tutib olgandek xushal bo'ldim. Unutmay, davolashni yana 2-3 kun davomlashtiring, dedim xo'shlashib etib. Quloq ichidagi sovuq tekkan yerlarning hammasi o'z asliga kelsin. Deganingizdek bo'ladi aka. Hammasi o'zimiz uchungu. Arzimas dori buyurib, yana bir oilada cho'ng obro'y qozondim. Xudoyimning shu darajaga yetkazganiga rahmat. Tanzili taqida. Texi ish o'rnimda edim. Belmiga 25-26 yoshlardagi ismli bizning sobiq xodimimiz kirib keldi. Yüzü hüppidi ishigan bo'lib, ko'zlari kirtaygan. Salomlashib bergan qo'llaridan o't chiqib turadi. Dal shu daqiqada uning harorati yuqori bo'lib, badanini ter besib turadi. So'z qilig'idek ahvoli yo'q. Nima bo'ldi? Deb so'radim.
U tamıqını işara qilgan holda aran og'riyotidi dedi. 2 kundan beri ya bir yutum çay içip ya bir çishlem non yemabdi. Hatta tükürkünü yutishning qanchalik og'ir kelayotganligini aran tushundirdi. Ko'nglini yaqin tutganligi uchun madad so'rab mening oldimga atay kelgan. Lekin ish o'rnida uningga mening nima berishim mumkin? İmkaniyeting bo'lsa, g'angzigul, cho'shqiyan qovziqi yoki evkalipit tepib, qaynatib, issiq-issiq chayqa deb maslahat berdim. Hech bo'lmaganda qozon qurimi bilan tamoqingni ko'targizgin dedim. Ammo dal shu daqiqalarda mening bu maslahatlarim uning uchun quruq gap edi. Hozir uning uchun quruq gapdan ko'ra jiniga chopsan asqatadigan dori kerak. İşni tashlab, uni uyga boshlab ketishga yana bo'lmaydi. Chunki tartib degan tartib. Uning ustiga bu oq qor, ko'k muzda u men aytgan shifoliq giyohlarni nerdan topadi? Shu xil ikki tosh o'tirsida qilib, xiyol chekayotganda yodimga suydik keldi. Sening bu yerda uyingmi yo'q, yomon bo'pti, dedim uningga xayrixohlik bildirib. Bir dori etsam, ko'ngling tartamdikin tang. Aka, nimeli bo'lsa men tayyor, dedi u birdan. Bu og'riq jinimda yomon o'tib ketib boradi. Meni to'g'ri tushuning, qarama, bo'yin quloqlarimgacha qo'shilib og'riyotidi. Tilimning cho'risi xuddi harining tishiga o'xshab qoldi. Shuning uchun sana jiddiy bir dori taklif qilmoqchiman. Hozir uttur tushgan uyingga borda bir istakanni yanchuqonga silib, boqqa chiq. Oldi taritingni ilib, og'zingni chayqa. Ich. Agar pepitga bo'lsa, quluqingga 2-3 tomchi temitversang texmi yaxshi. Oqshomliqi yetish oldida ichingdan qancha chiqsa, shuncha suvni ichivet. Agar krandan suv ilib ishkim kelsa mayli. Biroq tamoq yema. Atiganligi o'rningdan turib yana ich. Agar dardimga davo bo'lsa, deb chiqib ketdi. Men ini shuning bilan qarasini yo'qtidi deb xato o'ylabdiman. U ikkinchi kuni miyiqida kulib kirib keldi. Men birdan ining ko'zlariga chiroyga tikildim. Sababi tunugin uning ko'zlari o'ltirishib, yuzi ishig'andek yuppidi ko'rinibdi, kalpuklari gaz bog'lab turibdi. Bugun faqat ularning yerim yartisini qapti. Nima qilding? Aytqina endi, deb so'radim. Qoyilman, dedi u odatdagidek changildek so'zlab va qo'limni ilib qattiq silkidi. Oldi tarafning do'rligi to'g'risida ilgari menmi anglagan, lekin uning munchalik kuchli do'rligini xiyolimga keltirmabdiman. Tunugin sizlardan chiqib, uyga yetguncha ko'zim to'rt bo'ldi. Sababi og'zimdan quyuq sho'lgay iqib, avtobusdan nihoyatda xijolatchilikda qoldim. Polg'a tükürishning o'rni yo'q. Siz aytgandek uyga kiribli bir istakanni yanchug'imga ilib, bog'chaga chiqdim. Ta'limga uyda hech kim yo'q edi. Yerim istakan chiqdi. Pokiz paxtini chilab, quliqimga tiqdim-da, qolganini ko'tarib ichivetdim. Choy o'tmagan gilimdan u siliq o'tib ketdi. Uyga kirdim-da, beshimni purkab yetib oldim. Oradan 15-20 minutdek vaqt o'tib, o'zimni tinglab ko'rdim. O'zimda xeyli yenikchilik sezdim. Keyin o'rnimdan turdim-da, choy damlab, bir opqoni ichib yotdim. Siz degandek, oqshom yetish oldida yana taloqqa chiqib, yana bir istakan ichib kirdim. Atigan uyg'onib ketdim-da, yana bir istakan ichib kirib yotdim. Soat 8gacha uxlabdiman. Ondan o'rnimdan turib, ko'chaga chiqish oldida yerim istakandek bo'ldi deyman. Ko'tarib etib, kaynidan bir istakan sovuq suv ichdim. Haraqdimmi, achchiqmi nima? Achchiqini nima qilasan? Ahvolingni aytsangchi. Shuni aytyapman-ku, maslahatingizga rahmat aka. Kelib Ko'k bozorning oshxonasiga kirdim-da, 2 purus lag'manni yeb, sizlarga kirib kelyapman. Biroq hozir achchiq chuchukdan o'zingni tart, ma'qulmi? Endi bir aytadigan narsa, ishni shuning bilan putti qilmay, uyingga borganda yana davomlashtir. Og'zingdagi qizil o'ngashdagi sovuq tekkan yerlarning barligi o'z asliga kelsin, ma'qulmi? Ichiversamchu. Meningcha bo'lganda uning ziyni bo'lmasa kerak. Aka, bir qiziqi, qo'lda bor narsaning qadrini bilmaydi ekanmiz-da. Siz aytmisingiz, yana necha kun azoblandim.
Aytqanlaringizni cho'qim o'rinlayman. Gemroydimmi sizning maslahatingiz bilan xo'shlashib edim. Buning bilan xo'shlashaman. Sizga ko'pdan ko'p rahmat. İjodingizning texmi kamal tepishiga tilakdoshman. Bu bab planimdan xeyli uzrab ketdi. Biroq bir paketni etsam, ikkinchisi texmi muhimdek ko'rinyotdi. Maqsad biriga bo'lsa-mu, biriga sabab bo'lib qolar deb o'yladim. İnson hayotida nimalarga uchirmaydi? Qo'shnam 40 dan oshgan odam. Qaysidir bir avtobazining temirchilik sexida ishlaydi. İşdimi, öydimi tinim topmaydigan mehmon do'st, oilasiga yaxshi g'amxo'rchi odam. Ko'nglimga bir yoqmaydigan yeri, yuragi chilashqicha ishmasa, ko'ngli amin topmaydi. Necha qitim maslahat berib ko'rdim. Va'disi nihoyat yaxshi, ammo bir kuni oqshimi ayoli telefon beribdi. Kamoliddin aka, eningizning qo'li og'riyotdi. Bugun og'riq kuchayib ketdi. Kirib sizni ko'rib boqamdikin deydi. Bir tarafdan qo'shna, ikkinchi tarafdan o'z inimdek ko'rib yurgan odam. Kirsam bo'ladi. Lekin og'rib qolgan, ko'ngli yaqin kishilarni kechisi turmoq, tushdan keyin yo'qlash odatim yo'q. Undaq odamlarning holidan faqat tushgacha xabar olardim. Ikkinchidan, teni og'riqni bahona qilib, oldiga bir potliga tiklab qo'yib, meni kutyotidi tayinliq deb gumonlandim. Shuning uchun ayoliga kechirsiz, yarim kechada og'riq odamning oldiga kirish odatim yo'q edi. At kiray deb qisqacha javob berdim. Yengilmaydigan odam putlashmaydigan tuyoq bo'lmas emish. Rasli jini qaqshab chaqirg'izgan ekan. Yarim kechada tez yordam elib ketibdi. Qo'shni oldida qo'laysiz ahvolda qoptiman. Kamchiligimni tushundim. Ammo 2 kun og'riqxonaga bora olmadim. Faqat 3-kuni Almataning shaharlik 12-chi og'riqxonasining xirurgiya bo'limiga berib, qo'shnam holidan xabar oldim. Haqiqatanmi qo'shnamning holi xarob ekan. O'ng qo'lining yuzligidan tortib, ta jaynikining ustigacha pulab qo'ygandek ishib ketibdi. Xuddi ko'ygandek qop-qora. Uning ustiga chipildab suv chiqib turadi. Konu bentini texi yengili elib etib, yengilashga ulgurmagan ekan. Birisi chaqiryotdi degandan keyin hamshirdan uzr so'rab chiqibdi. Bu qo'lingizga nima bo'lgan edi deb so'radim. Turib og'rib qoladi. Men uning ancha parvo qilib ketmagan deb tarixini so'zlashga boshladi qo'shnam. Keyingi kunlari yana og'rib bo'lmagandan keyin korxonaning doktorxonasiga murojaat qilib edim. Ular Vishneveski degan mayni yog'lab, ustiga undek oq to'rini sepib uyga qaytirib edi. Shu kuni kechisidala qo'lim hüppida ishib, 2-3 yerdan teshildi-da suv iqishga boshladi. Og'riq chidamay yana doktorga yugurdim. Doktor ko'rib, kvartis qo'yishni buyurdi. Atisi ahvolim texmi battar bo'ldi. Qo'limning ostiga das qo'yib o'tirdim. Sizga telefon qilganda jinimni qo'ydigan yer topolmayotdim. Tez yordam mushu yerga akilib topshirdi. Ukol silyotdi. Piromuchka qilyotdi. Biroq foydasi ko'rinmayotdi. Diagnozini nima dedi? So'g'uq o'tgan deydi. Tunugun, varch, sizni teri kasalliklari og'riqxonasiga avatimizmikin deydi. Bo'pti, siz hozir mutaxassislarning qo'lidagi odam. Shular oxiriga chiqarsin. Ular hech narsa qila olmasa, men bor. Og'riqxonaga atisi yana kelib, qo'shnamning holidan xabar oldim. Bechora tongni kirib qaqmay atqizganligini aytib zarlandi. Benet bilan tingilgan qo'lidan xuddi suzma xaltasidek seriq suv temiyotdi. Ko'zim yetdi. Kasbiy doktorlarning bu dorisi bilan tening qo'li hargiz yaxshi bo'lmaydi. Birinchidan, kvartis bilan qo'l obdan ko'ygan. Ikkinchidan, tening bu qo'liga rost sovuq tekkan. Uni hamma ko'rib bilyotdi. Lekin uzoq yillar bolq tutib ishlaydigan, o'zining konu mashinasini ara cho'lala remontlab, zo'riqqan qo'lni hech kim tushunmayotdi. Og'riq ustqondan boshlandi. Bir badanga yig'ilib qolgan bir necha xil og'riqni faqat murakkab yerlik dori bilan davolag'ili bo'ladi. Davlat doktorxonasida ishlayotgan kasbiy doktorlar menga o'xshash oddiy bir tabibni "Bara, ishingni qil" deyishi turgan gap. Shuning uchun qo'shnamning ko'nglini yasab, qaytishga to'g'ri keldi.
Aradan 2-3 gün ötüp şembe geldi. Öydekiler mening og'riqxonaga opirdigan narsalarimni tayyorlayotdi. Telefon jiringlab qoldi. Turibgini alsam, T'ning ayoli. Kamoliddin aka, sizni avara bo'lib, yana og'riqxonaga berib yurmisin deb telefon qilyaptiman, dedi u. Eningiz oqshom uyga yenib keldi. Chiqirib etibdimi yo o'zi kelibdimi? Chiqirib etibdi. Rahmat qarindishim, men hozir kiraman. Pamimcha birinchi navbatda T'ning qo'lidagi kuyuk aksini pasaytish, jarohatni ko'rib suv temishni to'xtatish. Shuning uchun o'zim yozda qeriqiz yiltizdan qaynatib yasagan maydin bu dori kuyukda bir necha qitim sinalgan. Bir quti elib kirdim. T'ning qo'lini ko'rib 2 haftadan oshiqroq doktorxonada yetib davolandi desa, hech kimning ishongisi kelmaydi. Chunki qo'lidagi ishiq shu betdi. Suv xuddi pishiyotgan kabobdagidek eqib turadi. 12-og'riqxona xodimlari uni teri kasalliklari og'riqxonasiga avatibdi. Ular dori surkab, o'rinsiz bahonasi bilan uyga qaytiribdi. Elib kirgan doramni erinmay, jirganmay, qo'shnam qo'li yuzligidan tartib, ta qo'ltiqiga yetkuchidagidek mayladim. Jarohat shalvarab, chipildab eqib turadi. Jarohatning cho'risi xuddi munchoq tizib qo'ygandek bo'ritmalar bilan qo'rshalgan. Buningdek og'riqni ilgari ko'rmaganlikdan bir turib o'z doramga ishongim kelmaydi. Ishqi ta'sir qilarmi, kuyukni yondira olamdi deyman. Katta doktorlar operatsiya qilmoqchi bo'lgan jarohatni meningdek bir oddiy tabibning qaytirishi ta'sis edi. Jarohat endi kashkirgich ochiq tursin, tangmang, dedim maylab o'ltirganda. Oqshomliqqa yetish oldida yana maylab, may singdig'u deganda tengib yeting. O'rin ko'rpini bulg'imisin. Atigan kirib ko'raman. T'ning qo'lidan tapchirab eqiyotgan suv xilili aziyibdi. Jarohatning chat cho'risi qetishgandek ko'rindi. Yana mayladim. 3-kuni atigan kirsam, qo'shnamning qo'lining faqat 2 yeridilla ko'z yishidek mo'ldirlab suv chiqib turibdi. Qo'shnamning chiroyiga qon yugurgan. Ko'zimga T'ning qo'lidagi ishiqning xeyli chekinganligi chaliqdi. Bu ahvol endi dorini ishonchli holda murakkablashtirishga bo'lganligini bildirdi. Uka, ko'ryapman. Og'riq ilgirkiga nisbatan xeyli besildi. Kuyikmi qaytdi. Biroq meningcha bo'lganda qo'lning zaxmi cho'nqurida. Uni faqat muni dori bilan yengish tas. Pamimcha qo'lingizda uzun yil tutgan bo'lqining so'g'uq temirning zaxmi eg'irroq. Mushuning bilan bo'ldi qilsak, oz kun o'tmay qo'lingizning yana og'rishi turgan gap. Te o'yga cho'mgan holda meni nima derkin degandek qoshlarini süzüştirib shuk o'ltirdi. Ayolning qo'li qimiding. O'zingiz bilasiz, har kimning salomatligi faqat o'zi uchun qimmat, deb asta so'zimni davomlashtirdim. Mening taklifim endi avu 5-sinfda o'qiyotgan o'g'linglarning oldi tarafini botilkidek bir qachiga yig'ib, sal illitib, chit qatorliq latada tenging. Hozircha kuniga 2 qitim yetidi. Yana bir usul kuniga 2 qitim atdiganlikki o'rningizdan turib va tushdan keyin bir qitim ichingizdan tushgan ilmon suvni to'liq ichsiz. Faqat shundoq 2 taraflama dori qilgandila bu og'riqni yengishimiz mumkin. Mening gapimni anglab, T'ning chiroyi bir turlik bo'lib ketdi. Qandoq? İçiş şartmı aka? Men faqat bo'ladigan ishni aytyapman. Ixtiyor o'zingizda. Saqish niyatingiz bo'lsa, mening talabimni o'rlashingiz shart. Bo'ladi, dedi sal sukutdan keyin. Kuniga 2 qitimg'u. To'p-to'g'ri. Atisi atigan kirsam, ayol ikkisining chiroyi ochiq. Odatdagidek o'rinlaridan turib, illiq qarshi olishdi. Meni kutib o'ltirishgan ekan. T'ning qo'lidagi ishiq sezilarlik darajada qaytibdi. Yaxshi uxlabdi. Har holda 2 haftadan oshiqroq og'riqxonada davolanib ilgari bosmagan ish bir kechada ko'ngildagidek natija beribdi. Har holda 1 haftadan keyin T'ning ishqi chiqishiga bo'ladi. Oxirgi talab, dedim terapevtga berish uchun tayyorlanayotgan T'ga. U yana nima degandek lappad qilib ko'zimga qaradi. Yaqinda aytganimdek 1 yil haroq sharobdan neri bo'lasiz. Bo'lmasa og'riq yana cho'qim qo'zg'aladi. Yana bir gap,
obdarroq biladigan bir mollaga berib o'qitib eting. Aka, hammasi o'zim uchun-ku, deganingizni qilaman, dedi T jiddiy ohangda. Akşamı T bizning uyga 2 paçka tamaki ko'tarib kiribdi. Aka, terapevt davolanish vaqtimni yana bir hafta uzartib berdi. Siz degandek mollaga bordim, ko'rsatdim. Bu yumur yarisigu biladigan biri davolabdi-da, dedi. Sizni aytdim. Rost biladigan odam ekan, men o'qib dam silib qo'yay. Tegidagi zahmlar texmi chapsan saqaysin, deb xuddi siz aytganlarni takrorladi. Men yana bir musulmon bandisiga savobliq ish qilganim uchun xo'shal bo'lib, T bergan Qozog'iston sigaretini ochdim. Bugungi anglitishimiz mushu yergacha bo'lsin. Keyingi qitimliq anglitishimizda ko'rishaylik. Salomat bo'ling.